Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Ibrohim kanalini kuzatib boruvchi obunachilar. Hafta kuniga shanba, 8-mart 2025-yil. Aziz obunachilar, ro'za Ramazonda videolarimizni qilyapmiz. Arzimagan mehnatimizga bir donadan layk bosib, kommentariyada o'z fikringlarni qoldirsanglar, yangidan yangi videolarimiz chiqib turadi. Aziz obunachilar, Xudo xohlasa biz bu ko'chalar qatoridan narxlarni yoritamiz. Aziz obunachilarga yetkazib berishga harakat qilamiz, akalar. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab, подписка ni ezib turamiz. Nechi pul ekan bu? 7,5 kam bu. 7,5 kam bor. Akalar nechi pul so'radi, aka? 6,5, 67 shunaqa. 7,5 kam bor, 6,5, 67 so'rashdimi hozir? Berib yubormadingizmi? Mashalloh. Yettini pasti ish bitadimi? Bitib qoladi o'zi 7,5 bu narxi. Mashalloh. Xo'p, bozoringiz bersin. Hozir aka, nechi puldan bukalarimiz? Bo'y sodiq. Qaysi biriga? Boy, to'rovigami? Nechi pul? 40 million. 40 million, 10 milliondan. Bitta olib qo'y, aka. Jonivor mana. 40 millionga baraka yongan bukamiz. O, местный ya bular. Местный mana, akalar. Bo'ylari 1 metr atrofida chiqaveradigan. 40 millionga baraka oldi. Mana akalarimiz oldi. Xo'p, bozoringlar bersin. Xo'p. Mana savdo bo'lyapti mana, qattiq savdo bo'lyapti. Oshoq qaysinga savdo bo'lyapti? Nechi pul? Xohlaganingizni, yaxshiganingizni olavering. Bir haftaga yem ichmog'i javob. O, Tushundingizmi? yana qanaqa gap bo'lishi Ha. kerak edi? Mashalloh. Nechi pul beryapti akamiz? Bilmayman, endi so'rayapti. So'rang aka, bitta eshitib qo'yaylik, odamlar ham qiziqadi, barakalar. 14,5 ga bermayapman jupini. O, Ha? ana. Qo'yiq suvi 8 dan deyapman. So'ravering. Barakasini aytib qo'y, tog'a. Ha? Xo'p. Akalar, bular nechi puldan bukalarimiz? 8,5 dan 3 oy ham sizdan yo to'rttami? Yo'q, e? 8,5 dan kami bor ekan man. Mashalloh. Akalar, oldinglarmi? Nechi pul? 13 milliondan. 13 milliondan, bo'ylari bu 5. 1 metr ham deylik. 13,5 milliondan mana. Bular qayert, местный mi boy aka? Местный mana buqalarimiz. Jonivor. 13,5 dan. Ibrohim aka, oldinglarmi akalar buni? Nechi puldan? 30 million 100. 31 million 100. 31 million 100. Mana ketdi 31 million 100. Bitta mana yorishyapti. Hop. Mana akalarimizdan qayergacha 8 milliondan, aka? 8,5 uchovi aka, narigilar 9,5. Narigilar 10 dan. Mol 14 kam. mayet tepasi shekilli, mo 14 14 kami bor. Oho, mana. To'rttasi 10 dan, ikkitasi 9,5 dan, uchtasi 8,5. Mashalloh, mana. Mana sizlarga. 14 million 10 10 dan deyildi. 10 dan 9. 10 dan to'rttasi, 9,5 dan ikkitasi, 8,5 dan uchtasi mana. 90 plus 1 metr 1.5 ga to'xtaveradi bo'ylari. Qiziqqanlar nomer bormi, shep? 88lik 161 161 86 06. 86 06 ga aloqaga chiqishaveradi, xudo xohlasa. Aka, hamisha mol bo'ladi. Bozoringiz bersin, aka, mana. Yo, yana bo'ladi, aka sizlarga. Xo'p, bozoringlar bersin. Sen ham nima kasodga uchraganingni aytyapsiz. Hozir aka, bular nechi puldan uchov? 13 milliondan, aka. 13 milliondan kami bor, a, местный. Beramiz, местный Hop, beramiz. bo'ylari 1.5, 1.10 chiqaveradi. Bu yoqqa o'tib ko'ramiz. Mana. Bo'ylari 1 metrligi ham bor ekan, 1.10ligi ham bor ekan, 1.5ligi ham bor ekan ichida. Uchovi ham shu razmerda. Mana holati. Savdolar bo'lyapti. Bor uyda. Mana 19 ta mol bor ekan uyda, aloqaga chiqarasizlar, hozir nomerlarni aytib o'tamiz. Bular akalarimiz nechi puldan so'rayapti uchog'ini? Shu 35 million so'rashdi. 35 million so'rab turibdi ekan mana hozir. Uchovini. Nomer aytib beraylik qiziqqanlarga. 91lik. 91lik 875 875 37 37. 37 37 ga aloqaga chiqa olasizlar ekan, akalar. 91lik 875 37 37 ga bozoringizni bersin. Hop. Ketdi. Mana akalar. Bular aka qayerdiki? Местный mi nima bular, aka? Mana azoblashdi. Mana holatlar buqalarimizni. Nechi puldan nechi pulgacha boy aka bular? 13 milliondan 15 milliongacha. O tepalar ha? Ha. Bu yog'i 13 manavmi? Mana, aziz obunachilar. Mesni aka bular, xudo xohlasa. Yo allashma. Mana olar sotildi. Nechi pulga sotildi bu aka bular? 27 ga sotildi. 27 ga. 13,5 dan sotilibdi. Ha, buni buyog'i ekanda demang, ha aka, buni buyog'i sotilar ekan. Mana, aziz obunachilar, holatlar. Qiziqqanlar nomer qo'yib qo'yamizmi akalar? Qo'y aka, qiziqqanlar nomer. 97lik. 97lik. 991. 991. 997. 2997 ga aloqaga chiqa olasizlar. Akalar bozoringlar bersin. Ikkovi 27 ga baraka yo'qdir. Nechi pul ekan bularimiz aka? 13,5, 13, 26,5 ekanda jupiga. Mana akalar, orqalaridan ko'rib turamiz. Ibrohim o'zi aka. Do'kon orqasiga qiziqishadi aka. Mana orqalarini tiniq qilib ko'rsatib beraylik akalar. Mazax ko'ringlar. Mana kallalar. Ibrohim o'zi aka kallalari, oyoqlari. Xo'p, hamma holatini ko'rsatib o'tdik. Aka, bozor nechi pul oldi? O'zini 12,700 so'rashyapti, o'zini 11,5. 11,5 savdosi bo'libdi, 12 million 700 savdosi bo'libdi. Qiziqqanlar nomer qoldiramizmi? 90lik. 90lik. 771. 771. 59 53. 59 53 ga aloqaga chiqish orada, xudo xohlasa. Aka, ro'za bozoringiz bersin. Xo'p. 12,5 dan kami bor, bo'ylari 1 metr buqamiz. Polvongina ekan. Messi aka bular, a? Xo'p, orqalarini ko'rsatib beramiz hozir. Xo'p, bu yo'l siz chiqmaysiz aka, ijorat olmayman orqalaridan akalar ko'rib berasizlar. Xo'p. Mana akalar, kallalari, oldilari, qiziqqan yerlaringlarni ko'rsatib o'tyapmiz hamma yo'g'ini. Xo'p, aka, nechi pulga bermadingiz bularni? 22,5 berishyapti. 22,5. Mashalloh. Qiziqqanlar nomer bormi? Telefon nomer. Ayting. 99lik. 99lik. 175. 175. 1077. 1077 ga aloqaga chiqish orada, xudo xohlasa. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, aka, nechi pulga bo'ldi bu? Nechi pulga? Torting deyapti. Nechi pul kami bor? 14,5 kami bor. Bo'ylari 1,10. Xo'p, mana holatlarni o'tib ko'rsatamiz. Местный bukamiz aka bular, a? Местный, mana bozor to'la местный. Mashalloh. Mana akalar, holatlari, kallalari, oyoqlari polvon ekan mana. Bozor nechi pul qildi shey? O'ziga 2 kam 13 so'rashdi. 2 kam 13. 13 ga beraveramizmi? Xudo xohlasa. Qiziqqanlar nomeri bormi? Ayting. 91lik. 173. 173. 74 12. 74 12 ga aloqaga chiqish orada, xudo xohlasa, bozoringiz bersin. Ishida ham bor, 5. Ko'p, ko'p akamiz. Buyog'iga qo'shib. Hozir aka, nechi pul baraka bo'ldi? 11 million. Mana shu ukamizni mana baylashyapti. Ibrohim o'z. 11 millionga baraka bo'libdi Meni mana. olmasangiz bo'ldi. Ya siz chiqmaysiz aka. Ashna odamchi chiqib qoladi, qaysidir bittamizdan chiqib qoladi. To'ppa to'p. Hozir aka, nechi pul bular? Nechi pul bular? 14 milliondanmi? Yo, bunisi 14, bunisi 12, ha, ana endi to'g'ri bo'ldi. Mana. Ama eti boshi sog'lom ekan, yashnab turibdi buqalarimiz mana. Holatlari. Panjani sog' ekan. Ha, mana. Xo'p, oldilarni imkon qadar ko'rsatib qo'yaylik. Voy, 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 tor ekan, tor ekan. Tor ekan, odamlar ko'pligi hisobiga mana. Akalar, buqalarimiz qo'ldan kelgancha odam ko'p. Ko'rsatyapmiz, bu tomon sal hovliroq ekan, o'tib ko'rsatamiz. Xo'p. Tog'a, nechi pul savdo bo'lyapti bular? Bunga 200 ming kam, 13 million berdi. 200 ming kam mashinasiga. 10 million 700 dedi. 10 million 700 nariginisiga. Mashalloh. Qiziqqanlarga telefon nomeri bormi? Yo'q, bo'ldi. Boshqani bezovta qilmaylik. Xo'p. O, nechi pul savdo bo'lyapti bular endi? Qayerda savdo bo'lyapti? Bitta ko'rib beraylik barakani. Bu nechi pul ekan aka buqamiz? Nechi pul beraylik? 15 edi. 15 kami ham bor aka, Bor-da, местный aka. buqamiz. Xudo xohlasa. Kami bor. Ha, işte. Maşallah. Orqalarni ko'rsatib beramiz. 15 kami bor buqamiz. Holatlari местный buqamiz. Aka, savdo nechi pul bo'ldi? Bo'lgani. Akamiz yetib yetadi. Endi, ha? Endi. Bo'ldi. Qiziqqanlar nomeri bormi? Xo'p, bozoringiz bersin. O, ma'lum savdo bo'lyapti ekan. Boshqa ish qo'limizdan Hozirga nechi pul savdo bo'lyapti ular? Qo'linglar bemalol tura olinglar. 12 million berib qo'ydingizmi? Mashalloh, mana shvedimizga 12 million so'm berib qo'yibdi. Savdosi. Holatlari, buqalarimizni mana ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ylari 1 metr atrofida 12 million so'm pul berishibdi. Va nechi pul savdo bo'lyapti bu? Barak. Mashalloh. 12 million 200. 12 million 200 bunisi, 12 million so'm bunisi hozirda savdo bo'lib turibdi. Mana qattiq savdo bo'lyapti. Ikkovi ham savdo bo'lyapti akalar. O quyoshlarimiz chiqib qoldi. Yaxshi quyosh chiqsin aka. Xo'p. Xo'zaylar bersin. Rahmat. Va nechi pul mana ekan akalar? 15,5 dan kami borlari mana. Akalar, mana shularni olsa bo'ladi 15,5 dan. Xo'p, bo'ylari 1.5, 1.10 ham to'g'ri. 1.5 deylik, sizlar pastroq qilaylik. Jonivor. Aka, qayerda buqalari bular? Qirg'iziston buqalari. Qirg'iziston buqalari mana kallalari oq tumshuq, oq qulog'i ham bor ekan. Xo'p, mana orqalaridan bo'shadi, orqa tomoni. Mana. Hammasi 15,5 dan kam bor a? Mana ular ham 15,5 dan kami bor ekan. Mana buqalarimiz holatlari akalar. Jonivor. Molisi nechi pul savdo bo'ldi? Endimi? Endi akalar. Endi eshitilibdi buqalar. Endi ro'zani tutib sekin kelinyapti. Hamma to'g'rimi aka? 50 yil aka. 50 yil, ha. 950 950 0656. 0656 15,5 dan ko'rgan buqalarimizdan yana bormi deb qilaverasizlar. Iloyim hammasi sotilib ketsin. Akalarimizda ko'p ha bunaqa buqalarimiz aka, xudo xohlasa. Hozirlar bersin akalar. Xo'p. Zo'r buqalar ekan. 13 million 700 ming so'm beryapti ekan. Ha. 13 million 700 ming berdimi? Mustafa? O'zi narxi nechi bo'lsa? 15 million aytyapti. 15 million. Necha qopda savdomiz xudo xohlasa. Mana akalar ko'ringlar. Holatlari buqamizni 15 million kam bor. 13 million 700 akalar pul berib turibdi. Qo'ylari 1.10 atrofida chiqaveradi. Mana buqamiz orqasi. 13 7 beryapti. 13.7 berib turibdi akamiz mana holatlari. Oh. Mana. Akalar bular nechi puldan? Odam ko'plik hisobiga. Aka bular nechi puldan? 24 million 200 ga beraman. 24 million 200 ga berilmayaptimi? 24 million 200 ming so'mga berilmayapti ekan. Jupiga savdo bo'lyapti ekan akalar. Mana savdolar. O'zi narxi nechi pul aytyapti? 25 tepasida. Barakasi nechta akalar olinglar. Yaxshi pul aka. Hop. Aka nechta sizda? Mana oldilaridan boshlaylik akalar. O'zim olmayman. Yo'q, o'zi chiqmaysiz. Nechi puldan bu ikkovi? Ular 15,5 dan kami bor. Kami bor a? 15,5 milliondan kami bor. Mana orqalarini ko'rsatib o'tamiz. O'y jonivor tellar ko'rsatyapti. Mana. Holatlari, bellari. Bozor qildim ojiki. Savdo qilishdimi? 29 million. 29, 14,5 dan so'rab turibdimi? 14,5 dan 29 so'rab turibdi ekan. Necha qopda savdosi xudo Qoldi, xohlasa. ha. Bozoringizni bersin. Sotamiz. Albatta. Xo'p, bozoringizni bersin. Nechi pul ekan bu to'palanchi? Kami bor 16,5. Polvon savdo qildimi? Endi jonivor, jonivor. Ha, jonivor. Mana orqalarini ham ko'rsatib beramiz hozir. Holatlari buqamiz. Ha. Zo'r. Endi olib ketdi. Aka nechi pul berdi? 12 million 600 beryapti narigi. Nariginga 16 million 600. Ha, 12 million 600. Bersa uyga borib beraman. Mashalloh. Narxi nechi pul bu aka buni? Kami bor Mashalloh. Mana, ko'rsatish qiyin bo'lyapti akalar. Mana orqalarini ko'rsatib qo'yamiz. 12 million 600 savdo bo'lyapti. 12 million 600 savdo bo'lyapti. Mana. Barakalla. Bering aka bir ko'raylik barakani ham aka. Aka. Gapirsa. Qo'shib qo'y, gapirdimi? Hop, bozorlar bersin. 13 million 850 mingga olingan buqamiz mana, akalar. Ibrohimiz. To'laydi, mana orqalarini ko'rsatib berman. 13 million 852, mana manaqalardan olsa bo'lar ekan. Holatlari. Hop. Yo, bo'ldi. Baraka bo'lganini olib qo'ydim, xolos. Ha, 13 million 800. Barakasini bersin, olganda uyida doim mol olsin. Oltitasi qaysi aka, qayerdan yog'iga? Mana u xolaga to'g'ri. Nondan, ha? Nondan katta. 97 million hozirda savdo turibdi. Xolalar. Mashalloh, mana savdo bo'layotgan oltitasi, akalar. 97 million, mana barakalar bo'lyapti. Mongacha? Mashalloh, mana. Qo'ylari 1.10 bemalol chiqaradi. Nechi pul? 400 mingdan qarashadi. Oltani beramiz deyapmiz. Ha. 200 dan. Bering. Beringlar, akalar, zo'r pul berib qo'yibdi. 50 mingdan qo'shib bering. 50 mingdan qimmatli qilsa, bobo qarab turing, 300 mingga qimmatli qilsa ketaverasiz. Bu yoq bersa 400 mingdan deyapti. To'g'risi, men просто ishlayim deyapman. Bo'ldi. Bo'ldi, 50 mingdan beradi, oling. 97 million 300 ming so'm bo'ladi. Bo'ldi. Men qo'shib qo'ydim, 1 million uchun qo'shmadi. Bo'ldi, sizlarga ham tirikchilik deb. Opa, 50 mingdan qo'shib bering deyapman. Ikkisi qancha? 97 million. 97 million 200 bo'ladi. 300 ming so'm qo'shib bering deyapti. Mashalloh. Savdolar qiziyapti. Mana. Oltitasi hozir dehqonga baraka bo'lib ketadi hozir. Mashalloh. Mana shu yerdan 10 10 birinchi kecha ekan, 6 gacha, 6 ta. 97 million so'rashyapti opalar. 97 million so'rashyapti. Aka, bu uchovi nechi pul? 15,5 bo'ladi. Ular bizdan emas. Ha. 15 ham bitta qoladi, xudo xohlasa oltidan sotib yuborsin inshaalloh. Buni severaver. Aka, qiziqqanlar nomer aytib o'taylik. 94 362 0033. Hozirgi nomerlar aloqaga chiqa olasizlar, akalarimizni buqalar ko'p bo'ladi, xudo xohlasa. Har hafta 10 taga. Mana.